Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun, o'rtoqlar. Boya bitta video qo'ygandim. Центральный Aziya bo'yicha juda katta shov-shuv bo'lib ketib qoldi. Ko'rgan bo'lsanglar, kecha ACAda Edil Esengulov g'alaba qozondi va shu paytda Xotanbek Boynazarov shu yerda edi va bunga, bu jangga katta qiziqish bildirdik. Ba'zi bir negativ yozayotganlarni diqqatiga, bu yerda negativ yozmanglar, chunki bu спортивный интерес, bu unaqa qilib yuboradi, yutib yuboradi, bo'sh qilib yuboradi. Bu jang bo'lish bo'lmasligi hali noma'lum. Biz kecha Marat menejer bilan ham gaplashdik bu to'g'risida. ACAda kontrakt bor. Agar ACA xo'p desa, misol uchun, Mangu Ligada tashkil qilish niyatimiz bor. Ikkalovi bir-biriga munosib raqib, faqatgina спортивный интерес. Bu yerda Qirg'iziston eli do'stlarimiz, birodarlarimiz. Также ularni hurmat qilamiz, ular bizani hurmat qiladi. Hech qanaqa anavi bir-biriga bo'lgan yomon munosabat yo'q. Do'stona спортивный интерес deb qabul qilishimiz kerak.